namazdan şifa topdi. Bir muslima ayol namazdan topgan huzur halovat haqida shunday hikoya qiladi. Uyimiz dala yonida, darvozamiz yaqinida katta zovur bor edi. Ko'pincha zovur ichidagi buloqdan suv olardik. Bir kuni shomga yaqin buloqdan suv olib uyga kirdim. Negadir o'zimni g'alati sezdim. Tun bo'yi nimadir bezovta qilib chiqdi. Uxlay olmadim. Allaqanday tushlar ko'rdim. Avvaliga buni hech kimga ayta olmadim. Keyinroq ayamga yorildim. Chunki kechalari sira uxlay olmas, allaqanday qora dumaloq, jundor bir narsa ko'zimga ko'rinar. Bir xunuk bashara paydo bo'lardi-da, bo'g'a boshlardi. Ayamni, dadamni yordamga chaqirib alahsirardim. Ammo ular meni eshitishmas, chunki ovozim chiqmasdi. Xullas, hammasini birma-bir ayamga so'zlab bergach, o'pkam to'lib-to'lib yig'lab yubordim. U yoq bu yoqqa qaratdik, ammo foydasi bo'lmadi. 2 yil shunday azoblandim. Nihoyat maktabni bitirib, Toshkentga o'qishga keldim. Hammasi endi barham topar deb o'ylagandim. Ammo oliygohga kirdim. Talabalikning ilk yillari, bilasiz, bu davr qanchalar shod-xurramlik davri bo'ladi. Lekin menga aslo tatimasdi. Kechalari hamon bezovtalanar, ahvolimni xonadoshlarim bilib qolishlaridan uyalardim. Har tun ular uxlaganidan keyingina dam olishga yotardim. Ammo qachongacha yashira olardim. Hamxonalarimdan biri namozxon bo'lib, yarim kechalari ibodatga turardi. U tungi alahsirashimdan xavotirga tushibdi. Ertalab meni yoniga chaqirib, qanday dardim borligini so'radi. O'rtog'imga ham ayamga aytganimdek, dardimni to'kib soldim-u, yig'lab yubordim. U esa jilmayib qo'ydi. Bu darddan xalos bo'lishini o'rgataman deb namoz o'qishim kerakligini aytdi. Kechqurunlari tahorat qilib, o'zimga dam solib yotishimni, yana bilishim zarur ko'p narsalarni o'rgatdi. Avvaliga baribir foydasi bo'lmaydi deb qo'l siltadim. Keyinchalik uning daldasi bilan namoz o'qishni boshladim. Nihoyat, ilk bor namoz o'qib uyquga yotdim. O'sha tun biram miriqib uxladimki, necha yillardan beri uyqudan endi orom topishim edi. Asta-sekin namoz halovatini seza boshladim. Ruku sajdalarini yaxshi ko'rib qoldim. Kechalar yotishdan oldin tahorat qilib, Qur'on o'qib, o'zimga dam solishni kanda qilmasdim. Yillar davomida qiynalib, hatto ancha sarf-xarajatlar evaziga topilmagan davoni namozdan topganim uchun benihoya xursand edim. Bu hol mehribon Allohning menga bir marhamati ekanidan quvonaman.